Ana bu do'konda Redmi, Samsung Galaxy, Oppo, Poco, iPhone hamma turdagi telefonlarni bemalol topishingiz mumkin. Kategoriya 125 dollar A02'miz. A03 ko'ray mana yangi chiqqan modelimiz. iPhone XL'larga o'xshaydi kameralari ham. Bu ham 125 dollardan. A03 esimiz. 32 tali xotirasi. 150 155 dollar, 64 taligi 165 dollar. A11 modelimiz 165 dollar. A12'miz 32 64 xotiralari bor. 185 ga 165 dollar. M12'miz 175 dollar. A22'miz 230 dollar. A32'miz 275 dollar. 64 tadan xotira ekan. A52'miz narxlari ancha arzonlab qoldi, 340 dollardan. 128 xotira bo'ladi. Aziz do'stlar, sizlar uchun ajoyib yangilik. O'zbekistonda yagona telefon bozori Telegram kanali o'z faoliyatini boshladi. Siz bu yerda barcha telefonni narxlaridan xabardor bo'lishingiz, sotib olishingiz yoki sotishingiz mumkin. Ishonchli va sifatli xizmatlar barchasi siz uchun. Kanal silkasi videoni opisaniyasida bo'ladi. Qaytgancha kanalimiz nomidan murojaat qilsangiz, maxsus bonuslarga ega bo'lasiz. Rek.uz siz bilan. Poco X3 Pro 8256 xotira 300 dollardan qilib beramiz. Poco M3 Pro 6128 xotira, bunisi 255 dollar. Yana bitta mana o'yin bo'lib yangi telefon chiqdi, Mi 11T degani. 120 Hz'li AMOLED ekran, 108 megapiksel, keyin eng zo'r tomoni 67 watt, 25 minutda zaryadga to'ladi. 370 dollardan 8 ga 128 xotirasi, 390 dollardan 8 ga 256 xotirasini qilib beramiz. Keyin mana yana Mi 11 telefonlarning narxlari ancha arzonlab qolgan, 310 dollardan 8 ga 128 xotirasi. Keyin mana yana yangi model chiqdi, Redmi Note 11 deganimiz. Mana 11lar o'zi boshladi, Note 11, Note 11 S'lar chiqdi. 6 ga 128 xotirasi 240 dollar, undan pastroq xotiralari, ya'ni 10 dollar 20 dollardan arzonroq. Note 10 Pro Max 108 megapiksel, 6 ga 128 xotira. Bunimiz 320 dollar. Keyin Redmi Note 10 S'larimiz ham narxlari ancha arzonlagan. 64 taligi 128 tali 230 ga 250 bo'lib qoldi. Keyin Redmi 10 modelimiz 6 ga 128 xotirasi ham keldi uje 230 dollardan. 4 ga 64 tali xotirasi 210 dollar. Redmi Note 15G 205 dollardan. Keyin Redmi 9'larımız 32, 64, 128 xotiralari bor, 140, 150, 170 dollardan narxlari. Redmi 9K degan modelimiz 64 tali xotira 145 dollardan. Endi bu tepada mana Redmi 9A'larımız bor, 32 tali, 64 tali xotira 130 dollardan 120 dollardan 32 tali 130 dollardan 64 talilarni qilib beramiz. Rabochi A51 telefonimiz bor. Hozircha rabochilarimiz oz. 64 tali karobka dokument full holatda 180 dollar qilib beramiz. Yonida Redmi Note 10imiz bor. Bu ham 51 bilan bir xil xususiyatlari, ekranlarigacha bir xil, pullari bir xil 180 dollar. Yonida iPhone 11 Pro'imiz bor. Mana 480 dollar qilib beramiz. Yumkislar 82. 64 tali xotira. iPhone X'imiz bor, 256 tali, 330 dollarga beramiz. Yumkislari 81. Yag'i Nove 450 dollardan 140 ming so'mgacha har xil modellari bor. Keyin mana qiziquvchilarga planshetlarimiz bor. Agar qiziquvchilar bo'lsa, mana planshetlarimizdan Tab 7 Lite degani, bu eng arzon modeli, bundan qimmat modellari ham bor, zakazga olib beramiz. Buni endi ko'proq mashq modeli ketgan uchun shundan olib kelyapmiz. 175 dollardan qilib beramiz. AirPodslar baholasalaring mana, Lux Copia arzonroq, Pro 5lar, ularda ham narxlari arzon. Pro 5lar 100 ming so'm, I12lar 80 ming so'm, Lux Copia'larda 200 ming so'mdan qilib beramiz.